Xullas, ketyapman, уже yo'lga chiqdim. Tez kunda sizlarga вообще telefonim mana bunaqa bo'lib ketsa, pir pir bo'lib ketsa, e'tibor bermanglar, mani aybim emas, yo'llarni aybi. Tez kunda sizlarga, xullas, вообще zo'r yangilik aytaman. Nimaligi sizlarga ham qiziqmi? O'zim ham xursand bo'lib ketaman. Zo'r yangiliklar tayyorlayman sizlarga, xudo xohlasa. Tomchilar yuragimga eslatar seni qaytadan. Endi съёмка ga. Joyim esingdami, sevgilim? Yomg'irda va'dalar berib ketayapsan, buzib ahdimiz. Bu yurak seni izlar hamon, telbalarcha.